Xullas bir kuni anaqadaman. Nimadir botyapti kut. A, yo'q bu ishlar. Xullas bir kuni maktabga bordim-da, yaqindagina bo'lgan narsa. Maktabda chaqirilgan mehmonman. O'sha endi bitiruvchilarga bir o'zimcha tip motivatsiya berish kerak ekan. Bu ahvolda qara, motivatsiya beradigan ahvolda bu. Bu bashara motivatsiya beradimish. Keyin bo'pti, maylatib bordim maktabda bir payt o'tiribmiz. Endi chiroyli gapirdim, o'qildim, tipi omad. Chiroyli gapirdiz. Da, tipi omad, shoqqivanch bo'lib qolmanglar, tipi motivatsiya berdim-da. Keyin anaqa bo'ladi. Boshlanishi olmaslik. Keyin xullas nima bo'lyapti? Bir payt bo'ldi, vypusknoy tugadi, hamma o'sha xayr maktabimda aytdi. Keyin bolalar kelyapti-da. Rasmga tushyapti hammasi men bilan. Hammasi. O'sha yerda endi ko'p bolalar bilar ekan maktab. Ko'pchilik bilar. Endi asosiy auditoriya ham nima deyas? Potensial auditoriya maktabda o'qiydi. Xullas hammasi kelyapti-da. Hammasi. Aka zay. Iltimos chiqdingmi hammasini? Sen qolib ketding, yaxshi. Yaxshi, ukamdi-da. 1 2 qilib sanadingmi? Yo'q. 1 2 deb sanadim, aka. Yaxshi. Eshitiringlar, aka, siz gapirib chiqib ketaman hozir. Xo'p. Xullas, keyin nima bo'lyapti? Kelyapman, hamma rasmga tushyapti-da. Hamma, kстати. Da, nada pacha. Bo'ldi, aka. Keyin to'xtanglar, 1 sekund pauza. Ishlar yaxshimi? Aka, bashcha qizimas hayotingiz. Yo'q, hammasi yaxshi. Kichik odamlarda asosiy yaxshi bo'lsa hayoti bo'ldi. Keyin rasmga tushyapmiz. Ahamiyat beryapman. Asosiy bo'lla. Yo'q, aka, mana bunaqa qilib turing. Yo'q, aka, mana bunaqa qilib turing. Yoki hammasi qanaqadir rubashkalar, varovskoy tsepochkalar ochib olgan. Hamma imkon qadar varovskoy stilda rasmga tushishga harakat qilyapti-da. Yo'q, bu shunda bu kultura, bu shunda etalon bo'ldimi yoshlarimizga oxirgi payt? Tipo varovskoy tema nimani sababiga bunaqa, во-первых, popularni bo'lib ketdi i во-вторых, bilmayman, mani fikrim bo'yicha bu unaqa bir faxrlanib yo tipo Instagramlarga qo'yib qo'yadigan urib emasdi. Bu men uchun. Nega bu manzunak bu? Varovskoy emas edi bu. Это мир. Да, типа. Да, всем пиз. Да, типа мир. А бу блян пиз қўйди де. Типа просто грубо. Я сгит қўйди лекин. Бу ано да. Всем пиз кам пиз. Пиз кам киз де. Пиз кам киз. Э, бизда меҳмон бор эди. Эстан чиқиб кетди. Э, риски меҳмон деб. Мавзуни тугатди. Лар чақиринглар бўпти меҳмонни. Қани, ким ўша меҳмон? Э, мавзумиз ўз шу. Э? Э, биз ўзимиз жўрак-ку. Bu Farhod Mannopov. Ya mayli. Bugun shoh. Nima bu mehmon? Yoqmayaptimizmi? Yoqmayapti. Yo, Farhod Mannopov kela olmadi. Yo, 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 men tushunmadim. Shoh mehmon qani? Mana mehmon. Shoh. Xullas bizda Ne, stop, stop. Qani mehmon? Mana mehmon. Potensial mehmonlar. Yo, kelib o'tirish kerak edi bu yerda. Bu inson kela olmadi, keyin sabab chaqiramiz. Nima ekan? Yo, xuddi shu logika bilan menga qarang, Angela Jolie'ni chaqirib bersangiz bo'ladi. Masa qilib o'tiramiz. O'rniga Beckham'ni qo'yib qo'yardik hozir. Men ham Markus berib ketdikda gapiradigan gaplarim bor edi. Demak, bu bolalar keyingilarida keladi. Kelmasa rasmini nima qilamiz? Yoqamiz, yoqib yuboramiz. Okay, okay. Rahmat, rahmat, lekin xursand bo'ling. Farhod Mannop bilan tushib bor. Azam, Farhod, rahmat kelganingiz uchun. Ha, rahmat ignor qilib yuborganingiz uchun. Endi tushunamiz, hammaning ishi bor. Bu albatta hazil. Xullas, auya temasiga, mana bu Sharof aka ma bir replikasi va ko'chalar, erkak bo'ligan qo'shiqlar aytgan-ku, shunga bir fikrini eshitdingiz-da. Muhim gap kelib qoldi-da. Shu joydan reklamangiz uchun joyni qo'yib qo'yaylik oldin. Ha, ramka bitta o'pishiydi. Bo'ldimi, yaxshi turdimi, chimni to'smadimi? Bekorga qoshingizni ham shiramiz, bekor ekan emas-ku, solishgansiz kim bilan. Bor понятие haqida gapirishdi. O'sha понятие вообще bu откуда и qoshimdan Najdinni qayerdadir yovolib yotganimni vorlarga nima aloqasi bor? Endi menga qarang, siz slabiyligingizga aloqasi yo'q, конечно. Lekin istoriyani eshitmoqchimiz biz baribir. Mana Timur so'ragan savol. Yo'q, mana o'zi umuman вообще o'zi bu istoriya ham tugun, но вообще nimaga aynan bu hozirgi kunda prям etalon bo'lib qolgan va tushunolmayman shu narsani menda, misol uchun. Qaytdan shunaqa kult qolib ketgan Rossiyalarda yo'q edi o'zi. Yo'q, qarang, men buni aytdim. Auya bor edi, auya bor edi, faqat slishkim tupoy понятие edi, bunchalik ko'p emas edi, slishkim tupoylar uchun edi. То есть auya изначально да, o'zi original auyaga biz gapirmaymiz, в принципе, hech narsa deya olmaymiz ham, ishimiz yo'q ular bilan. Hozirgi yosh bolalar, auya deb yurgan yosh bolalar, непонятно, qaytdan kelib chiqdi, realni men ham bilmayman, ya'ni в курсе, bilan 28 yil yashab qo'yibdi, bilish kerak deb o'ylasam. Yo'q, Sharof aka, men deb siz gapirtirganim, chunki siz tug'ilgan payt hali kalendar yaratilmagan. Chisingizni bilmaysiz, masalan, 92 da eng qizig'i. Videolar tarqalgan edi. Eng qizig'ichi, borib shu o'sha rasifrovkasini so'rasang, auya nima degani desang, bilmaydi o'zi. O'sha bola bilmaydi понятиясini tushunmas, просто u как типа это знак крутостими, bilmayman nima bo'lib qolgan bu tema. Aristanskiy ustav yedin. Endi bu ham Aristanskiy uklad yedin.
Yok, Aristanski Ustafidin bitti. Aristanski Urkaganske Yedinstvo. Urka borlar da geldi. Millet Urkaganske Yedinstvo bor. İki de nom var. İki alasından kaysa bir doğru bilin mi? No. Pıçalım. Pıçalım da bu borları bilin. No. Aka ne demek ya? O azizden bir... Kalk bitti bu diyetede parkezde oturken adam görüşürüz. Bitti konuya kamap koysan. Bitti konuya kamap koysan. İki gün oturup yer almayacakken borlar da. Da. Vor. Vor. Men g'ay mayli bemalol gapiryapsiz eshik tagida kutib olishmasin hozir chiqishidan oldin передачаiz aka man bu vor deb kim gapirdi? Yo'q, biz qaray, mana biz umuman qilib aytganda vorlarni u temasi emas. Bu yerda bu anu reallarni o'zingiz ko'rasiz, TikTokda kultur tipi va etsa, tipi vau bo'lib qolganda tushunasizmi? Tipi bolalar maqsad shuda, shunga qarab harakat, shunga qarab kiyinish, no, nasam deylim, sivilniroq odamdek tashqaridan qarasa, meni nazarim bo'yicha bu xunuk tema-da. To'g'risi. Boshqacha qo'yamiz savolni. Hammaning yoshligida o'ziga yarasha nu debilizmi bo'ladi. Har taraflama. Hammada bo'lgan. Bizda qanaqa debilizm bo'lgan? Shunga atvechayshi, nu shunga yarasha. Biz qanaqa jinnilik qilganmiz? Bizda ham bo'lgan-ku. Prosta yoshlikda hamma jinnilik qilib o'tib ketadi-da dalshi. Nasamjeli bu qop ketadigan narsa emas, bu katta problema emas. Buni kimdirlar kult qilib yuboradi. Qanaqadir bir bitta ikkita anular bor. Bollar bor shundan kult yasab olib o'zidan obraz qilib qanaqadir personaj bo'lib ketadi. Bu nasamjeli va qolgan fanatiklar bor-u, ular o'tib ketadi. Atvichayu где-то вот 20 yoshlardan keyin bo'ldi, normal bola bo'lib ketadi hammasi nasamjeli. Qadir debilizm. Yo'q, hozir prosta mana bu debilizmning orqasidan kult qilib olgan orqasidan yapti, o'tib ketadi deyapsiz. Bir xillar 20 yoshgacha yashamay ham qo'yaveryapti-da, shuning orqasidan bilsangiz. Prosta, smotri, odam aynigisi kelsa, ko'chada janjal qilgisi kelsa, panetkasi bor bo'lsa bo'lmasa qiladi. В принципе, да, bizda masalan, bor panetka bo'lmasa ham bizda ham bor qamalib ketgan bolalar, to'g'rimi? Biz yoshlarda, biz paytlarda, biz taraflarda qamalib ketgan, urushgan, pichoqlagan, boshqa qilgan unaqalar. Polyuboma bu panyatka bo'lsa bo'lmasa bor-da. I mana bu bolalarni shunaqa ayblaymiz-u, o'zimiz tanagan o'sha bolalar ham hammasi kartiya tikchalar, tam Verizon telefonchalar, в принципе, да. Bu doim bo'lgan, doim bo'lgan, sen tanisan. Ya aytak tamu shu bu o'tadi vaqti bilan. Aynigisi kelgan bola aynuradi. No. Baribir chatoq lekin. Lekin men boya prosta Sharof akadan fikrini so'ragandim, bunday uzun bo'lib ketishini o'ylamagandim. Buzun vazirkamli. Mayli, mana hozir etos yoshligimizdagi debilizmni olsizmi? Mana hozir shunga ulab kelishi mavzu kelib qoldi-da. Qarang-a. Solishtiramiz. Boshqa tayyorlanmagansiz-a? Umuman, absolyutta. Solishtiramiz bir-biriga. Masalan, yoshlikdagi debilizm. Hozirgi Instagramdagi holat. И biz paytdagi, ну biz payt уже одноклассник bo'lgan, siz payt bo'lganmi одноклассник? Одноклассникда jinnisi bo'l. Mana bilasiz nima bo'lgan? Tingnikiz nima bo'lgan? Meniki prosta brilliant bo'lgan. Prosta o'sha payt bilmayman, nimagadir 707 degan son men uchun uring hisoblangan. Prosta brilliant 707. Bu paytga qaytdan kelgan deb qo'yadi yana. Yana-da, yana eng qizig'i. Yo, u anu o'sha payt tipa anu Shine Bright like a diamond degan ashli bo'lardi-yu, bilasizmi? O'shani yomon eshitib qo'yardim-da, prem vachi fanat edim Rihanna'ni. Shundan keyin brilliant qanaqadir manganini qilib qo'ygan-da. 707 qaytdi endi shu. 707 endi bilmayman, tipa 7 udachi. 808 ham brilliant-ku anusi. Yana bilmayman, to'shni qanday bo'lgan, lekin 1 kilo oldingi gap bu. Eng qizig'i. Yo, u payt men aka 7-chi sinf edim. 7-chi sinf. 1 kilo oldingi gapdi. Che, hozir necha yoshman, bilasizmi, eng qizig'i? 21 yoshdaman aka. Shu 20 bor deb qo'ymoqchi. Yaxshi bo'lib qopti ancha bo'ldi. Eshitdinglik chiqarib nima deyotdingiz? Meni odnoklassnikidan nikim Fosit.uz bo'lgan, bratlar. Вообще legendar originalni o'ylab topdim. Buni bor-ku. Keyin kimdir vaqt o'tib kuchayib, Konst.uz qolgan nikim. Tushunyapsanmi, uringda qachon qaraqa bo'lgan? Gayak meniki Konst.uz bo'lmagan. Aka, mana gayak nima degani tushuntirib. Gayak bu mistitskiy gayak. Tipa paytida o'zini kerakli ishlarga joyi bor. O'zining joyi bor, o'zi keladi, uni o'ylab topish. Da, o'zi mana shu gayak emas, o'zi bilasizmi, qiziq mavzular haqida gapirish, mana shu so'kinishlar. Bizda вообще в принципе, сокиниш яхши тарафи ҳам бор, ёмон тарафи. Баъзида бу сокиниш жуда керак. Да, чтобы, мана сокиниш энди агар адекватно қарадиган бўлсак, сокиниш мана фикрим бўйича бу эмоцияни янада ёрқироқ чиқариб берувчи битта инструмент. Сокиниш мени фикрим бўйича Тимурзи вайларини қизиқарлироқ қилиш учун керак. Чувство юморани ўрнига қўшилган нарса. Азгина. Реально, лекин баъзи жойларда ошириб оришади сокиниш. То есть, ярашадиган одам. Кеча онангни, анака қилдим онангни. Чимни гаплашади? O'rtoq, kecha onangiz
bir narsani ko'rdim, onangni. Yo'q, yana o'rtoqlarning o'zi ham shu narsa shu haqida gaplashadi, bir-birini onasini gapirib, kulka qo'yib yuborishgan xullas, bir-birini onasini bor shunaqa bolalarimizda ham gaplashganda shunaqa. Yo'q, bizda bir marta yomon bo'lgan. Bizda tak onadan ketib gapiradi. Ha, o'sha qarab, sizga qarab. Men bir marta aytmoqchi emas, u onangni shunaqa qilay degan realni niyati yo'q uni. U siz so'kmayapti, короче. Ну просто kirib ketdi-da shu gap tushundingizmi? Bir kuni bitta viloyatdaman, qaysi viloyatligini aytmayman. Bir akaxonimiz endi mehmondorchilik bo'ldi. Akaxon. Ha, akaxon. Yo, lekin vodiy taraf emas, umuman vodiy taraf emas. Akamizni saunaga taklif qildi-da. Biz o'sha yerda yuribmiz. Bir payt endi uni o'rtoqlari, sheriklari kelyapti, so'rashdi qara, xoramı qanday? Ketdi qara. Men chekida. Hozir nima deyshdi? Bizda bu so'z aytilsa, u odam juda to'p boslanardi, yo u so'zga men mana shu istoriyani o'zidan qiziqib qoldim. Nimaga Timurbekni bir savolga chaqirdi-ku, akaxon o'rtoqlari deb chaqirdi. Ma'lumlaringizlar bormi? Yo, endi prosta tipa men blogerman-ku, sal ko'p odam taniydi, men ko'rgan kelganda ular. Savolga. Ha, tipa nima gap? Tipa gapxona yo'q, biz lekin bormi? Men maktabga bordim, xabar asinga tushdi, men savolga bordim, odamlar ko'rganda keldi. Endi xudo ko'rsin, masalan, u bu yaqinim o'lib qolsa, yo o'zingizniki bo'lib qolsa, bormang-da. Fanatlar kelmasin ya, bayram emas u. Tavba qildi, boramı deganingiz, masalan, u lekin uni o'ziga yarasha g'ashti bor-da, to'g'ri? Yo, to'g'ri, krukda, misol uchun etno narsa deb. Prima unaqa gapirish-da, u gapni o'zi sal haqorat qo'yish mumkin uydagilar. Chunki hozir qizlarda o'zi ham masalan, o'zi o'ziga gapirmaydi. Gulistonda Kamol kompyuterga borganimizda Zohidni nima deb chaqirardim? La'nati, chaqmoq urgur, isqirt. Zohidmi deb ismi? Sen nima deb yurardin? Men o'sha laqablardan bittasi deb o'ylayman. Yo, primerda-da, shunaqa odamlar bor-da, o'ziga yarasha o'sha laqab bilan. Shunaqa odamlar bor, ota-onasi shunaqa. Men kontaktimda shunaqa bola bor, o'zlaring bilasizlar, hamma biladi. So'kinishni aytish mumkin, что bu привлекание внимания-да, именно misol uchun realni bu e'tibor qaratish. Da, e'tibor qaratish bu как контентni ozgina prosmotrlarni ko'tarishga ham tipa avtor emas, avtorlar emas, kommentatorlar. Yo, o'zi umuman tipa kimdir reaksiya yozsa, hozir moda bo'ldi anovi ko'rinmaydigan art obyektni memini qilib olib basharasiga faqat labi, ikkita ko'zi ko'rinib turadi-da, ket so'kyapti bittasi buyingda, opoqingni, u bu mana shu narsa, lekin hech kim g'alatida, hech kim hatto prinsipi u odam hech nima qilmaganda. Yo'q, o'zi odamlarni shu narsa privilegiat qilyapti-da, men hayron qolaman, nimaga ko'rib o'tirib shu narsani qiziq qilsa, rekka chiqayotgani o'zi bir narsa-da, uni senga chiqayotgani. Bu qarachi so'kkan avtorunga javob beryapti, shu narsa rekda. Ha, odamlarga qiziq, mana shu prosta bir-birini so'kib o'tirsa zo'r. Bilmayman, men sababini jamdagi tayga yetib yo'q qilardim. Biz ham so'kinamiz kerak joyda. Anunda nima TikTokda kommentariy prim to'lib yotibdi, javob berib to'layotdi. Ice Cap masalan, Dota Ice Cap. O'zbeklar Dotada bilsangiz, masalan, kirsangiz, Dotada o'yinlar sarzat qilingan bo'ladi-da. 10 ta o'yin yaratilgan bo'lsa, 10 ta o'yindan bittasini nomi Bez Uzbekov. No Uzbeks. Chista o'zbeklar u yoqda eng yoqimsiz auditoriya bo'lib qolganda, sababi o'ynash bilmaydi, so'kinadi, boshqa qiladi. И вот реальный факт, biz o'ynayapmiz bitta bola bilan. O'zbek nikam zo'r Berzloy. Berzloy anaqa. Armiyanimi bir narsani nomi Chechenskiymi bir balani. Короче, o'ynayapti. И просто qozoq bilan so'kishyapti. Qozoq bilan urishyapti. Qozoq gapiryapti, qozoqni onasidan so'kyapti-da, onangdan so'ra olmaysanmi? Dayus deyapti o'zbekchalab. Qozoq unga o'yin bo'yicha so'kyapti. O, mol nima qilding unaqa bunaqa? Bu onasidan so'kyapti-da, onang uchun so'ra olmaysanmi? Dayus deydi. Yana nomerini tashyapti. Bir narsa 8lar короче oxiri такой. Qozog'istonlik bola telefon qilib so'rab olish kerak undan. Zo'rda reklama o'zbeklarda reklamasi shunaqa. Tipa men kichkina bir misol qilib ko'rsatishga harakat qilaman-da mana. Tasavvur qiling, mana siz bitta joyda ishlaysiz, mana bitta joyda ishlayapsiz. Oladigan oyligingiz uzoqi 1 million 200 1.5 million so'm oylik olasiz-da, lekin itday ishlaysiz, itday. Onasini emsin, hech kim qilmagan pashni mehnatni qilasiz-da, uyga eng bo'li uy ishingizni yoqtirmaysiz-da, majbursiz. Ishlayapsiz, uyga kelyapsiz, kechasi yotibsiz-da, uyqu kelmayapti, nima qilishni bilmayapsiz-da, и Telegramga yo Instagramga yo TikTokga kiryapsiz. Ko'ryapsiz qaysidir blogerning hayoti bunaqa, qaysidir bunaqa, qaysidir bloger Dubayda, kimdir qaysidir o'rtog'i misol uchun uylanib olgan, kimdir o'rtog'i mashina olgan, и ненависть ichkarida sotsialni set oqibatida o'sha odamda o'zida ненависть, ya'ni почему у всех получается, а у меня нет. Shuni orqasidan u ichidagi kirni chiqarib yuborish uchun ham balkim so'kar deb o'ylaymanda. Tipa kichkina oddiy bitta misol. Tasavvur qilib ko'rin, bo'lishi mumkin-da, azloblinni odam bo'lishi mumkin. Men misol uchun
maksimal adekvatni qarashga harakat qilaman deb bu narsalarga. Chunki menda juda ko'p bo'ladi, shu imida da ijodingizga nisbatan. Da ijodga nisbatan nima deganingiz? Ijodda masalan endi ko'p so'kishlar bo'ladi, u qiladi, bu qiladi. Men bu narsaga imkon qadar optimistik ruhiyat bilan qarashga harakat qilaman deb buni napravlyat qilib, o'zgartirib, masalan prikolli perepiska qilaman, so'kib tashlasa hamda prikolli o'ziga gaplashib, o'zini o'ziga yediraman deb auditoriyaga shuni qo'yib yuboraman. Auditoriya ko'radi. Lekin baribir ichida bitta savodsiz topiladi. A, demak siz javob berishingiz uchun aka biz so'kib yozishimiz kerak ekanda deydi. Ey, omiqda, omi deymanda. Sen buni qo'yishimdan maqsad birinchi o'rinda bunaqa bo'lma, degenerat bo'lma. Menga negativ fikr bildirgani umuman вообще biz разница degan ma'noni bermoqchi bo'lsam, bir xillar tushunmaydi. Lekin juda ko'p odam aka haqiqatan bu narsa tashqaridan juda xunuk ko'rinar ekanda, lekin bo'ladi-da. Lekin men bir marta esimizdan chiqqanini tushunchamiz, deymi? Bir marta onadan so'kib qo'yibman biz. Как ты смотришь? Yo, men o'ylaganim bu narsa borku, o'zi atrof muhitni o'zidan shundayda, bizda bizlarning bironta taqiqlangan narsa olib chiqilsa, mana tipo Instagramlarda oldin ano edi-ku, sal adekvatniroq odamlarda, mana so'kinmasdi, boshqa qilmasdi-yu. Oddiy misol yoki televideniyada, boshqada bizda mana bu konsertlarda ham yumoristik mana bizning gruppalar borku, nomini aytmayman. Million to'lib ketgan qadar. Million to'lib ketganmi? Yo, masalan chiqadi-da, men o'tiramanda. Logotipini dizayni qanaqa? Prav ko'rsang bravo deb yuborasam. Ya, dashu orqasida ko'rasiz, sahna dizaynlari ham zo'r-da bor. Sahna dizaynlar pardalarni qilib qo'ygan. Ne o'tiramanda? Yaqinroq o'tirib olaman, uzoqdan menga yumor ko'rinmaydi. Chunki nega lupa olaman, izlayman yumorni qayerda ekan va bu eshitaman, to'g'risi bilmaymanda, просто ves yumor zapretli narsada, zapretli narsani ko'rsatgani uchun odamlar kulaveradi. Farqi yo'q qanaqa mavzu, masalan, chekish mavzusi, ichish mavzusi, mana jinsiy aloqa deylik, so'kinishni ishda yashirib. Pakhoda, короче, so'kinaver deish kerak, shunda kamroq so'kinadi odamlar. Da, ular sahnaga chiqib, xuddi shu logika bilan borku, bizda davay simzuroni olib tashlashni, просто chiqib so'kinib o'tirishsin, odamlar konsertga borishsin unda. Mana shu bir narsani men g'urur bilan aytaryapman, shu masalan, da oxirgi paytlar yumor endi tan olish kerak, ayrim sohalarda, ayrim joylarda yumor beldan pastki hazilga bog'lanib qoladi, juda ko'p joylarda shunaqa bo'lib qoladi. Lekin mening fikrim bo'yicha blogerlarning yedinstvenniy deb bo'lmaydi, yana bitta bir plus tarafi aynan vaynerlarni bu ijtimoiy masalalar bilan, hayotiy narsalar bilan ham kuldirish mumkinligini ko'rsatib qo'yapti-da. Tushunasizmi, misol uchun beldan pastki tema yo'q. Prinsipi kuldirish o'zi. Bu intellektga ham bog'liq endi, конечно. Yibni ko'rmadingiz deb hozir. Просто интеллект болох деген байтсында қалып интеллект жоқлығын түсіндіңіз бе? Просто бет қосын. Оша келген интеллектке болох десем, ятым келіпті. Темір қойсаң жет. Не, бар интеллект азғана. Чымчығыды кедей болса ем. Да, қалай көрейші? Не, просто юмор өзі hayotқа bog'liq tarafı қызық болады. Серьез. Shunchun vaynlaring ham qiziq odamlarga. Qiziqligining sababi hayotiy mavzular. Ba'zida yumor ham yo'q sizlarda. Prosta hayot ko'rsatib qo'yasizlar bo'ldi. Shuni hisobiga kirib ketadi-da. Ha, hayotiy narsa qiziq. Asosiy masalan stand-up temalari. Hojivoy, rahmatli. Qanaqa zo'r qilgan Hojivoy Tojivoy. Balon ko'tarib yuraman men senga dedi-ku. Da, u ham shu hayotiy mavzularda. So'kinish shart emas edi, menga kulguli edi. Men hozir ko'rsam ham kulaman masalan-da. Jiza deyman ko'rib. Hayotiy, ha, jiznini prikollar. Ahror, ukam. Kirib kelyapti uyga. Asab, vez asabda yo axir kстати vormas. Вот, chunki kaltak kattasini yedi, agar bunaqa bo'lib ketsa, axir uy kirib kelyapti, asabda mendan uxlayapti, hali. Damashning nasiliya yaxshimi? Bilyapsizmi, o'ng tarafdan shovqin kelyapti qandaydir. Ha, yoqimsiz bir. Menga qarang, o'zi kameramiz ham ikkita mikrofon bitta. Uchtaga yaxshi bo'linmaydi-da u. Da. Keyin xullas aka deyapti, men uxlab uyqusirayapman, hali hayot kimligimni bilmayapman, hali o'rnidan turmaganman. Aka ko'ylak bering deyapti. Ko'ylak topib boring, oq ko'ylak. Чтобы вы понимали, bu yil endi Ahror maktab o'quvchisi ukamga forma qilmaganmiz, sababi asosiy vaqt uyda o'tib ketdi va karantin bo'lganda, maktab formaga ehtiyoj bo'lmaganligi uchun forma qilmaganmiz. Ukamni 3 marta uyga qaytarib yuborgan. To'g'ri, endi maktab yonida yashaydi, 3 marta uyga ustozi qaytarib yubordi. Formasi yo'qligi uchun. Bechara ukam imtihondan qolib ketdi. Imtihonga kira olmadi ukam. Просто rubashkasida oq, manetda yashil joylari borligi uchun. Tushunyapsizmi? Nima unaq qiladi? Yo'q, forma chunki onlayn bo'lganda hamma joyda olmagan. Bunaqa sharoit, masalan, mayli bizda sharoit bor, olib beraman. No, sharoiti bo'lmagan odamlar bor-da, tushunyapsizmi? Realni.
Majburiy karantin paytida masalan karantin paytida forma bo'lmaganda. Da, misol uchun haligacha haligacha o'zini tiklayapti. Karantinni biz ham his qildik aytgancha. Xo'p, qiyinchilik haqida gapirchayapmizmi? Yo'q, hozir qiyinchilik emas gap. Prosta ta'limga nima ta'siri bor? Uka misol uchun kallasi ishlaydigan prodvidentli bolalar borib, o'ziga uyini topsin. No, shetda ham shu prezervatsiya qilishga qaror qilamanda. Bu yerda mavzu bitta. Masalan, vorlarda asosiy rasmini ko'rgansiz, vor bolalarda. Sochmanib kecha ingichka kartiyashki, hamnaq telefon, ko'ylak qana qarang, gulli. Oppoq. Oppoq 90% da. To'g'ri o'qsin deydi-da bolalarni. Oq ko'ylak kiygan bolalar to'g'ri yurib vor bo'layapti mana. Bilasizmi? Rasmlarda ajralib qoladi. Shunda formani ta'siri katta deysiz-da ta'limga. Formani ta'siri. Forma, ну, yurundan ham deyman. Men tushunmayman forma temasini. Disiplinaga o'rgatadi. Men misol uchun maktabga formasiz borardim, ko'pincha gap eshitardim boshqalarning. O'qimasdim, yo'q. Qiziqmasdim uncha. Biladi. Qaysir vaqtdan keyin 7-sinf kecha zo'r o'qiganman deb. Shunaqa deb hisoblayman, qachon zo'r o'qiganman. 7-sinf kecha, a keyin menda o'ylardim-da, formasiz borardim, formada borardim. Menga farqi yo'q edi, men formasiz ham o'qimasdim, formada ham o'qimasdim. Tushunyapsizmi? Bunda farqi yo'q-da, buni bilishingiz yo'q, o'qimoqchi bo'lgan odam. Yo'q, o'ylayman-da. Qara, mana misol uchun, da, qaysidir ma'noda dress code qo'yib qo'ysa bo'ladi. Misol uchun, tipa yoki faqat polo futbolkada kelsin, yo misol uchun, mayli jinsi bo'lmasin-da, qanaqadir bir tipa polo klassika yoki yengil krossovka misol uchun. Unaqa jastrogi anaqa bo'lsa ham, yo, bunda olib qarasa, okay. Biz oilada 3ta o'g'il farzandmiz, demak, ota-onam bizga forma qilish uchun paytida qanaqa ter to'kkanini bilaman. U bilas, o'z arzon turmaydi. Bu narsa polni komplekt kiyintirish bitta farzandni oson narsa emas-da. Endi men insoniylik va sharoitdan kelib chiqib gapiryapman. Balkim buni qanaqadir ta'siri bordir. No, ta'lim olmoqchi bo'lgan odam uyda ham o'tirib, qishloqda ham o'tirib ta'limni olib qo'yadi. Endi asosan men bu karantin bo'lib ko'p atmen bo'lgandan keyin da yengillik qilsa bo'lardi. Bo'lardi. Daje mana men mirovoy futbolda ham daje 6ta zaminagacha ruxsat bergan. Chunki karantin vaqti o'ynalmagan o'yinlarni hisobiga bir haftada 3ta deb o'yin o'ynayapti odamlar. Chunki 3ta zamin emas, 6ta zamin endi. Ne, no. Chunki charchab qolyapti bolalar bir haftada ko'p o'ynayapti. Karantin bo'lib ko'p ishlar bo'lmadi, shu sababdan haqiqatan forma olmasa bir yil qachon yengillik bo'lar edi. Da. O'zgarishi ko'p tarafdan ligota bo'ldi-yu. Ekzaminga qanaqadir syomka kelgan, garano kelgan, короче. No. Syomka kelgan, garano kelgan, garanoga bular ko'rsatish kerak ishlayotganini. Ular o'tirib shu podkast qilmaydi o'qituvchilar. Men o'qituvchilar emas. Aytmoqchi bo'lgan men hozir meni o'qituvchilarga aytadigan gapim yo'q. Men ayam o'qituvchi. Aya, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Вот. O'g'ilda ahvolmi? Zo'r o'qituvchi ham. Yumorda ham tushunadi ham. Qancha xolasang maytda podkast qilishing mumkin, ne pakalibimi, короче. Xo'p. Tema shundaki, mana zavuch boshqa narsalar, garanoni oldida hisoboti bor, boshqasi bor, qo'rqadigan joyi bor, tekshiruvlari bor. Bu tekshiruvlar ham qanaqadir g'alatida, bir-birini, короче, kallasini olish bilan shug'ullanadi. 9 yil komissiya ko'rmay o'tdim-da, 9 yil komissiya ko'rmaganman. Ular, lekin har doim komissiya kelgan. Tarbiya ko'rgan bo'lsangiz, gapim bo'lmay turing. Yo'q, tarbiya ko'rmadim. Sallasini olib kelsa, kallani olib kelaverib, har safar odat qolganda, ularda alohida mamda o'tirib o'qituvchilar, zavuchlar kelinglar, bir o'tirib podkast qilaylik-da, bilib olaylik, nima qilganimiz yaxshi degan narsa bo'lmaydi ularda. O'shaning uchun tupa har doim trevoniya bir xil qolib ketaveradi, короче. Force major, hamma oq ko'ylaklar O'zbekistonda yonib ketdi, 1-sentyabrda qarab, qani oq ko'ylagim deydi. Yo'q, masalan, formaga qarab, uchun shu mayda shunaqa disiplina boshqa degan narsasi bor ekan. Bolalar o'zining tarbiyasiga qaratsin. Tarbiya uydan bo'lsin. Da. Yo, maktabda ham ba'zi aloqasi bor-da, qanday faqat uydan deysizmi? Masalan, sizga savol qarang. Ziyon qiladi. Odobnoma o'qituvchisiz deb. Ko'rinishini esga olasizmi? Mayda ismi. Odobnoma darsi, именно odobnoma darsi sam po sebe formati noto'g'ri-da. Formati noto'g'ri. O'shani odob noma deyish kerak emas-da, realni undan ko'ra podkast darsi deb qo'y, realni suhbat darsi deb qo'y. U bunday bo'ladi-da, odob noma darsi deydi-da, undan keyin istisno har birta bola unga qarshi bo'lib kiradi. Agar shuni bor-ku, agar shuni boshqacha nomlasa misol uchun, prosta tam suhbat, ochiq dars, erkin dars misol uchun kirasan, bolalar bilan prosta gap. Erkin ekanigan o'lib o'tiribdi darsda. Prosta masalan o'tiribdi, i o'rgatyapti bolalar, nima gap, короче, gapni bo'lmanglar unaqa molga o'xshab deb misol uchun da. Senga tarbiya beraman deb chaqirmaydi, nima gap deb uni gapini chiqarib, o'shandan izoh qilib, tam savetlar bilan to'g'rilab o'tsa bo'ladi shu darsda. Realni bolalarda gaplashib suhbatini olsa bo'ladi. Maktablaringda bo'lganmi shunaqa dushka o'qituvchi?
Dersde mesela 20 minütün sizler bilen gaplaşıp o'tkazib yuboradigan o'qituvchi bo'lgan mı? Men lichni men kayib qilardim bunaqa dersde. Bor mıydı shunaqa o'qituvchi? Bor edi, menda. 20 minut yarim soatga to'xtatardi, chista suhbat qilardi. Faqat unaqa ustozlar dekret bo'lardi, nuqul. Yo'q, realni Dilnoza degan ustozim bo'lardi, haqiqatan ham kuchli ustoz edilar, deb. Tarbiyaga o'sha odamdan olganmisiz narsa? Yo'q, конечно. Men o'sha insondan bemalol endi g'alati eshitilishim mumkin, men ayol kishi bilan qanaqa bemalol gaplashish mumkinligini olganman. O'sha ustozim bilan chanu bez kostichik gaplashardim deb deyman. Erkin his qilardim o'zimni. Shunaqa ustozlar bor edi, lekin defitsit edi. Tushunasizmi? Yo'q, rostdan o'qituvchini. Bor, bor. Bizni o'sha yoshimiz, maktab yoshi o'sha juda gaplashishga muhtoj yoshda. Men bu ota-ona atnojeniya haqida hech qanaqa bayonotga bermaydi-da bolaga. Bolaga ham, qizga ham. Masalan, ota masalan bolasiga, "Bolam, u har birta qizam, kimidir qizi, seni singling, onaga ham qiz bo'lgan qachondir, balobatlar shu tushunchani, bo'lsa-chi, proche, shunaqa tushunchani bermaydi. Lekin qizga ham, qizim, har birta bola bu degani erkak. Prosto erkak levый. Sen bilan gaplashayotganda shu narsani bilginki, bunaqa odamlar milliard, sen gaplashma iloji boricha, da gaplashsang ham bilak o'lib qolaman shuning uchun. Joningni berib yorma, to'yst, buyoqqa matki, matki yot desam yotib olaverma degan paniyatda, bunaqa narsa ko'p-ku hozir. Ana shunaqa xuddi bir bitta yigitim bor va boshqa yigitim hech qachon bo'lmaydi meni deb o'ylaydi qizlar. Im ko'p narsaga tayyor bo'laveradi. I bolalar ham shunaqasi ko'p. Bitta qiz bor va boshqa qiz yo'q dunyoda. Mana shu yo'q-da, mana munosabat haqida tarbiya uyda ham bo'lishi kerak-da, ozgina. Voy inson, ana shu inson o'zini ko'proq hurmat qilsa, to'g'ri, o'zi ko'proq narsani bilsa, ko'proq narsaga qiziqsa, faqatgina hayotida qiziq narsasi bitta shu qiz yo bitta bola bo'lmasa, o'tagda будет более-менее хорошо. Yaxshi bo'ladi. Sababi uni hayotida boshqa qiziq narsalar ham bor. Tarozi bitta tarafga tortib ketib qolmaydi. O'sha pochtlishlargacha, buzilib ketishlargacha bormaydi-da. Shu narsani aytmoqchiman men. O'sha boya siz aytgan mavzuga nisbatan. Yoshlar shu qizlar bilan prosto agar o'g'il bola sifatida aytadigan bo'lsam, ya'ni prosto obichniy qiz bola bilan obshenya bo'lmagandan keyin odamchi ichida komplekslar bilan katta bo'lib qoladi-da. I qanaqadir qo'rquv paydo bo'lib qoladi, tushunasizmi, ayol kishiga nisbatan. Buni ham ta'siri juda yomon-da. Tushunasizmi? Shuning uchun mening fikrim bo'yicha yoshlikdan obshenya, diskussiya, tarbiya, bu narsa, что это в мере, конечно, bu narsa tipa hayotdagi o'rni, shu narsalar haqida baribir yoshlikdan fikrim bo'yicha gapirib kelish kerak. O'shandagina qanaqadir bir oradagi bir men bu distansiya sal yo'qolib yaqinlashadim deb o'ylayapman-da. Atnashenda mana bitta tema bor, bilasiz, ayniqsa bu bizda mana biz tengqur yoshlar o'rtasida uylanmagan bolalar o'rtasida juda popularni uylanmagan deb bekorga aytmayman, faqat atnashenda bu gaplashib yurgan bola qizlar haqida lichnaya territoriya, ya'ni shaxsiy hudud degan narsa yo'qolib ketadi, bilasizmi, bir xil paytlar. Mana men balki men degeneratdirman, balki men g'alatroqdirman, lekin men uchun qizimni Instagramini, parolini so'rash yoki Telegramida o'tirish yoki qizimni qaysi dugonasi bilan yurganini bilib yurish men uchun to'g'risi sal uyatdi. Uyat, to'g'risi men uyalaman bu narsani so'raganida. Rashk qilib tashab, каждый минут sen nimaga bugun bu просто ko'chaga chiqding? Nimaga ikkinchi etajdan pastga tushding? Shunaqa yigitlar ham bor-da, super. Nimaga pardang ochiq? Nimaga pardang ochiq yoki tipa nimaga dugoningni uyida 3 minutdan ko'p turib qolding? Yo, senga nima? U sen xotiningmas-u seni. To'g'rimi? Va o'sha aytayapman-ku, odam o'zini hurmatidan kelib chiqadi. Yo, rashkam bor-ku, rashkam teskari rashkda. Yo, qiz mash payt aytish kerak-da. Allo. Прости, блядь, конечно. Yigit, конечно, да, но как бы chegaradan chiqib ketmoqsin. Dinla. Да. Shu. Не, не, unaqa emas mana, tipa. Allo, короче, отношения бу доверие quriladigan narsa. Bo'bo. Я просто, отношения доверие, раз ishonch bo'lmasa, kerak emas deb. Xuddi shu gapingizga qo'shilamanda, atnashenyada, yo, realni. O'zi atnashenyada muhabbatdan ham ustun narsa bor-da, bu daveriyada, aka. Siz misol uchun deylik, ishonsangiz. Muhim narsa bor. Misol uchun yaxshi ko'rgan insoningizga ishonsangiz, aka, siz sevishda davom etasiz-da, u ham ta'kid sizga shunaqa ishonch bildiradi. U atnashenyada ko'p narsa vzaimnostga bog'liq-da. Qarang, men buni mana deb tushunaman, tipa bizda bolalar bo'lib qo'ydim-mi yo? Yo'q, kutman va agar buni. Qarang. Bizda odamlar o'zi mana bolalar masalan gaplashsa, o'sha qizni tarbiya qilmoqchi bo'ladi-da. Yo, tarbiya qanday u? Tarbiya mana chegaralar qo'yib, bitta ramka yasaydi-da, ichiga rasmni o'zi chizadi. Xullas, qizni o'zi yasab oladi o'ziga qulay qilib. Keyin o'sha qizni baribir kattargandan keyin, o'zi inson bo'lgandan keyin yomon taraflari chiqib kelsa, bilay yomon ekan deydi. Ha, yo, nima qilsang yaxshi ko'rib, o'zing yasagan narsani, to'g'rimi? Bitta mana o'qing, haykal yasab uylaymi? To'g'ri-da, to'g'ri. Mana shunaqa bo'ladi-da. Bu men qara, sen aytgan narsa mana shu. O'zlari yasab oladi-da,
o'zlari o'rgatib oladi nima qilishlarini, hamma pravilarni o'zi yozib beradi-da. U qachondir bu narsa tugaydi-da, tugagandan keyin uni asl yuzi ochiladi, ana qizi asl настоящий ko'rinishlari. Shundan keyin menga to'g'ri kelmadi deb yuradi. Yo'q, keyin mandaqa gap ham bor. Bironta keyingisini, bironta keyingisi bilan gaplashmaysan desa, yo'q, men narigini o'zim tarbiya qilgandim, shuncha yil o'rgatgandim, tam. Ha, endi yana boshqatdan birovni o'z tarbiya qil. Mana bu senga kuchukmi bu? Odam ku uni o'zining shaxsiy fikri bo'lishi kerak. Masalan, nimasi qiziq o'sha odamni yaxshi ko'rib, agar sen xohlagandek bo'lsa-da, u o'zini fikrlaridan boshqa bo'lmasa. Bu odam shu turishida senga to'g'ri kelmasa, bo'lmaydi. Mana yaqinda bo'lgan voqea, случайно bitta tanishimni uchratib qoldim-da. Juda ham o'zgarib ketgan. To'g'risi, men u qizni yaxshi bilardim, tanish edik yoshligimizda. Juda ham prem vobshe boshqa tarafga o'zgarib ketganda, yaxshi ma'noda aytaman. Yaxshi ma'noda aytaman. Yaxshi ma'noda aytaman. Biz prosta kulib o'tiramiz. Gaplashamiz. Endi ozgina dardlashib, nima bo'yapti, hayoting yaxshi. Endi chunki bir 4 yilcha gaplashmay ketganmizda, yo'q bo'lib ketgan absolyutna hayotimda. Nima bo'ldi? U bo'lsam, vot mana отношения deydim. Mashinaqa narsalar bo'ldi. Yigitim rosa ham strogi edi. Bilardim, shu yo'q bo'lib ketganidan asosiy sababi yigiti Telegramni o'chirib tasha, Instagramini yig'ishtir deb gapirganda, men u bilan asosan Telegramda gaplashardim. Keyin yo'q bir payt, keyin yozsam, nimaga u bo'lsam bo'ldi, yigitim bilan tashash anu qildim, tashashib ketdik, ajrashib ketdik. Endi bo'ldi, gaplashmayapmiz. Endi men mamlaqa u qiz tanirdim, rizna radosniy, hayotdagi maqsadini biluvchi творческий qiz edi, rassom edi, de. Aka zajatiy inson bo'lib qolganda, tushunyapsizmi? Qisilib qolgan. Ramkaga solib qo'ygan. Ko'zimga qarab gapira olmayapti, de, tushunyapsizmi? Qanaqa darajada ramka qilib qo'ygan, tushunyapsizmi? Men fikrim bo'yicha bu juda ham noto'g'ri. Agar kelajakda men fikrim bo'yicha sen biron bir insonga ko'ngil qo'ydingmi, uni yaxshi ko'ryapsanmi, u bilan sevishyapsanmi? U porlasin, erib, ana so'lib ketmasin. Sen qaysidir ma'noda u qizga naborot investitsiya kiritishing kerak, de, tushunyapsizmi? Naborot u qizga sen vlajit qilishing kerak o'zingni. Uni nimadir tarafini rivojlantirishing, chunki meni fikrim bo'yicha отношенияда umuman oilada agarki ayol kishi dunyo qarashi keng bo'lsa, ayol kishi senga fikr bera olsa, bu to'lka plus. Bizda o'ylaydi, agar xotinim aqlli bo'lib ketsa bo'ldimi, epra olmay qolaman deb. Bo'g'ti yebsan, sen o'zingga o'tirib bo'lasan. Yo, to'g'risida. Erkak kishi agar uddabron bo'lsa, miyasi zo'r bo'lsa, любой payt xotinini joyiga qo'yib qo'ya oladi, ta'kidlang. U xot ziyoli bo'lmaydi, u bo'lmaydi. Bir-birini tushunib oladi. Mana bunaqa qobiq qo'yish noto'g'ri-da bu narsa, tushunasizmi? Bu bitta demoqchimanki, bitta inson senga zavisimmi, sen uni hayotini pogubit qilib yuborishing mumkin. Просто takka. Можно я поставлю такой вопрос, shunaqa savol qo'yaman. Отношения qilish uchun отношения qilish. Qanday qarashlar bunga? Отношения. А, типа просто ради. Просто отношения uchun отношения. Типа gaplash uchun gaplash. Имеешь в виду ради физического потреба? Yo'q, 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 просто gaplash uchun gaplash. Telefon qilib qattasam nima qilding? Bayli. Shu narsa uchun gaplashadigan bolalar va qizlar bor, so'rayman. Kim u desam, qizim, yaxshi ko'rasanmi, tam uylanmoqchimisan, yoqib qoldim, yo yoqib qoldimmiz, yo просто gaplashyapman-da. Yo, tushunmadim, tam kerakmi senga? Maqsad yo'q. Yo'q, bilaman, 100% bilaman, bu fiziki foydalanib yurgani yo'q ikkalasi bir-biridan. Ikkalasi yosh bola, chisto takoy otnoshenie, chisto romantika xohlab qolgan ko'ngillari. Ну, я не пойму, для чего? Endi sizlarda bo'larmidi? Men bu ayblash yo boshqa narsa emas, odamku. Endi yo, bizdanmi? Aka. Menda отношениялар bo'lgan, no, men har bir отношенияda maqsadim bor edi, bo'lardi misolchi. Yo'q, u bu insondan foydalanish. Chisto gaplashish uchun ana nima? Ha, u insondan foydalanish. Ha, tipa har xil maqsadlarda, no, prosta tak tipa. Ha, misol uchun ana qilish, ha, tam ko'ylak dazmonlab beradi. Ha, misol uchun yoki konspektlaringni yozib berish uchun. Ha. Tip, dalshi bolalar tipa 20dan keyin hamda 20 yoshlardan keyin prosta tak gaplashish uchun gaplashib yuradigan bolalar bor. Da. Ular ana qilmaydi, nima? Yotib ham yurmaydi deydi. Prosta gaplashish uchun gaplashadi. Ya'ni paymo nima uchun? Kimdir o'zingni bil deyish mumkin, no bilin, meni atnashingan yo'q. Tipa bilgan biladi, shu demak. Misol uchun siz ingliz tilida o'qiyapsiz-da, tipa uruvingiz qichqirdi, prosta tipa orada shunday vaziyat bo'lib qoldi, siz inglizlar bilan gaplashmay qo'ydingiz, prosta tipa ingliz tilini unutmay qo'yish uchun bitta inglizchani biladigan qiz bilan gaplashib yuribsiz-da, tushunyapsizmi? Tipa, tipa prosta balkim qizlar bilan gaplashishni unutib yubormaslik uchun balki gaplashib yurar edi. Bari dagatkam shunaqa bo'lib qolmoq. Endi bu yerda как бы ko'ngil degan narsa xirni emas-da, ko'ngilga kirib chiqib tashlab ketib. Yo'q, ketdi. Qiz bolaga umid berib qo'yish kerak. O'shani aytaman. Qiz bolalar har birta kelgan yangi yigitiga, u bor endi har xil qizlar borku, 30-sinmi, 40-sinmi, har birtasi bilan bo'ldi baxtliman, shu meni baxtim, shu meni insonim, mana shunday. Ularda o'zini ham ayb bor deb bor narsa, mana shu narsa 100% ishoninglar. Qizlar masalan bu narsaga bizdan ancha jiddiy qaraydi-da. Da, juda. A, sen harakating
ham jiddiy emas edi o'zi. Voting men dedi. Nima kerak harakat ham jiddiy emas bo'lsa gaplashib. Harakat ham jiddiy emas, lekin sen bilan gaplashayotgan odamning niyati jiddiy-da. Borda qizlarda shunaqa bir ishonch bo'ldi mana. Eng qizig'i u qizning xayolida sizlarda uchun ikkita farzandinglar, bittasi ismi Aslbek, bittasi ismi Maftuna deb tushunyapsizmi? Eng qizig'ida deb kelyapti. U o'sha bo'lmasin. U qurt bo'lmasin Maftuna va. Madina. Prosta qurt tashlashdi. Madina ham bo'lmasin. İki doğru. Bittas Centrabek bilen Kobiltxon. Ortalı, bu etken gaplarımız balkim kim gelir yokmagan, kim gelir notoru düşüngen buluş mümkün. No, avalan bor bu erkin fikir, şahsi fikir. Bu gapımız bilen hiç kimi çustasını oynayıp koyuş niyatımız yok idi. Xulosa çıkarış uzumuzdan ve oylaşım bu içi. Kim gelir biz eğer de qiziqarli ma'lumot bergan bo'lsak, maqsadimizga erishamiz. Qaysi mavzularni yana ko'proq olib chiqishimizni xohlaysizlar? Albatta, kommentlarda yozib qoldirishni unutmanglar va yana bir asosiy beradigan savolim, qaysi mehmonni ko'rishni xohlagan bo'lardinglar? Malodoy, kreativniy va dunyoqarash keng bo'lgan. Bugungi mehmonlarimiz yoqdimi sizlarga? Bugungi mehmonlarimiz haqida fikringlar qanaqa? Qaysi rostakam mehmonni ko'rishni xohlaysizlar? Rasmini emas, o'zini. Avzal orqada rasmni ham yechichoni qilib beraveramiz. Rasmini ham olib qo'yib. Rasmini ham olib qo'yib qo'yaveramiz, eslishtoga. Hammaga rahmat kattakon bizdan oxirgacha tomosha qilganingiz uchun like bosishni unutmang. Hammangizlarga rahmat katta, charchamanglar. Rusiyani ehtiyot qilinglar. Salomat bo'linglar va keyingi sollarda ko'rishguncha like bosishni va repost qilishni unutmanglar. Doy, mana do'stlarim chaqiradi, boy omadi kelgan bola tug'ilgana tayyor joy. Xuddi shkafimda faqat brand bo'lmaydi Xitoy. Lekin u bilmaydi ishlaganim tuni kun oyma-oy. Koplar chaqiradi boy. Boy boy. Yozdim ichaman choy. Boy choy. Qishdim kechaman soy. Ushanib chuman boy. Ushanib chuman boy.